Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Kamoldin Uz kanali muntazam kuzatib borayotgan akukalar. Bugungi ko'rsatadigan mashinamiz Zavodskoy gazlari bilan, konditsionerlar bilan kelayotgan yuk mashinasi, pul topar mashinani ko'rsatamiz do'stlar. Laboni, Changan, boshqa yuk mashinalar barchasini o'rnini bosa oladigan mashina, ya'ni yangi brend TM. To'liq ma'lumotlarini bizga sotuv menejerlari tushuntirib o'tadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Kamoldin aka, yaxshimisiz? Charchamasizmi? Assalomu alaykum. Kamoldin Uz kanali a'zolari. Kamoldin aka, bugun aytib o'tganingizdek, TM1, TM2, TM3, TM4 avtomashinalar, ya'ni mini gurzaviklar haqida o'sha qisqacha obzorlarni qilib o'tamiz. Xo'p, bu yerda hozir ko'rinishi bir xil bo'lgan bilan farqlari bor bularda. Xuddi shunday. Hozir aytib o'tganingizdek, kunni bunaqa issiqda aka, eng muhim narsa manimcha konditsioner. Endi konditsionerga ega bo'lgan mini gurzaviklar ham juda ham o'zlikchiligini tashkil qiladi. Biz o'sha harakat qilganimizda mijozlarimiz uchun juda komfort, o'sha qulaylik bo'lishiga. Chunki bu yerda faqat shofyor bo'lgani bilan, shofyorda qulaylik bo'lmasa, bu issiq kunda misol o'z ishini yoki nimasini bajara olmaydi. Tushunarli. Ya'ni insoniyat uchun chiqarilgan mashina desak bo'ladi. Xuddi shunday aka. Bu Labo, Damas emas, u bechara odam ichida qizib, qaynab o'tiradigan. Bu realni odamlar uchun chiqarilgan. O'sha konditsionerga moslashtirilgan motor bilan jihozlangan i o'sha yukni tortadigan motor. Bir vaqtni o'zida misol o'sha gurzaviklarni bilasiz, endi konditsionerni qo'ymaslikka sabab o'sha motor vidrjet qilmaslik uchun. Ya'ni gurzavik bo'lgani uchun unga 2 tonna, kelinki 3 tonna yuk yuklanadigan bo'lsa, konditsioner qo'shganingizda motor qiynalib qoladi. Ha, bunda unaqa narsa yo'q. Bunda unaqa narsa kuzatilmaydi aka. Juda yaxshi. Qani obzorga o'tamiz? Xo'sh, mana bu o'tirgan modelimiz, bu TM1 modeli bo'lib hisoblanadi. Xo'p, buni farqlanadigan joyi, xo'p, bitta balonligi bilan farqlanadi. Ya'ni orqa qismi. Ha, do'stlar, bunisida 2 ta balon ekan, bunisida bitta. Bunisiga keyin o'tamiz. Bu shunday. Xo'p. Xo'p, kuzoviga keladigan bo'lsa, o'rib olganmi deyman. Yoqdimi mashina, qanday ekan? Ana mijozlarimiz ko'rsatib o'tishmikin? Normalmi? Mashina qanday aka? Qanaqa fikr bildirasiz mashina haqida? 5. Bo'ldi gapi. Kamoldin aka? Xo'p, kuzov qismiga keladigan bo'lsak, 270 ga 180. 270 ga 180. Xuddi shunday. Umuman tashkil qiladi. Mashina o'ta mustahkam jihozlangan. Taglarni ham ko'rsatadigan bo'lsak, resorni qarang. Resorlar ham juda mustahkam qilib qo'yilgan. Plus amortizatorlar ham bor. Amortizatorlar ham bor aka. Tushunarli. Baqvat ishlab chiqarishdi gap. Qo'shimcha o'zini zapaskalar bilan jihozlangan. Mana bu yerda bak qismi. Endi aka, bu bakni bizga keragi yo'q. Sababi sababini aytib o'tamiz. Bularga bonus tariqasida o'sha o'zini metan ustanovkasi bilan gaz balonlarini 265 talik gaz balonini o'rnatib beramiz. Juda ham yaxshi. Xo'p. Narxlarini oxirida bufferga aytib o'tamiz. Gap yo'q. Xo'p, keyingisi? Keyingisi TM4 modeli. Hozir eng kichkinasini ko'rsatdik. Eng kichkinasi 01. Qolgani bortda uzun ekan. Xuddi shunday. Xo'p. 04 variantini ko'rsatib o'tamiz aka. Aha, mana TM04 varianti. Birkalari ham bor. Xuddi shunday. Endi ko'pchilik nimaga TM? Tashkent Motors 04. Endi avtomashina mini gurzaviki. Xo'p, buni kuzov qismiga oladigan bo'lsak ham, o'sha 180 ga uzun ekan. Xuddi shunday 300 ni tashkil qiladi. Tushunarli. Ya'ni unga nisbatan yarim metr kengroq. Uzunroqda. Yana bitta qulaylik varianti bor aka, yana bitta qulaylik varianti bor. Bu Zavodskoy 04 modeli, chunki O'zbekistonda metan qo'ymasdan ishlashning iloji yo'q. Shunday. Shuning uchun Zavodskoy metan ustanovka oborudovani bilan kelgan, faqat ikkita gaz balonni o'zimiz qo'yib beramiz. Ikkita gaz balon qo'ysa xuddi shunday. Ya'ni Zavodskoy metan desak ham bo'ladi aka. Garantiyalar buzilmaydi. Garantiyalar buzilmaydi, o'zimiz servisimiz bor. Xohlagan viloyatlarda yoki Toshkentdan bemalol metan o'rnatsa bo'ladi. Juda ham yaxshi, do'stlar. Xo'p, keyingisi 3-chi, ya'ni 2 varianti bu aka. 02 varianti. 02 ni 3-chi variant ekan. Uzr aka, kechirasiz. Buni nimasi? Dubl kabinaligi va orqasi qo'sha balonligi. Chunki gurzavik dega desa ko'pchilik aytadi, menga qo'sha balon kerak, i dubl kabina kerak. Chunki qanaqadir firma bo'lishi mumkin, yo qanaqadir tashkilot bo'lishi mumkin. O'zining xodimlarini bemalol shu mashinaning o'zida, yana bitta mashina jalb qilmasdan, shu mashinaning o'zida olib ketish imkoniyatiga ega bo'ladi. Yo'q, do'stlar, mana bemalol 5 kishi, orqada ham 3 ta odam o'tirib ketaverasiz. Xuddi shunday, shofyor bilan birgalikda 5 kishi. Ham yukini ham o'tib ketaverasiz. Gap yo'q, gap yo'q. Xo'p. TM2 modeli mana bu. TM02 modeli. Bu orqa qo'sha balonligi bilan farq qiladi aka. Qo'sha balonligi bilan farq qiladi. Bu ham xuddi o'sha aytib o'tilganday, narxlarini birin-ketini aytib o'tamiz. Xo'p, qolaversa yana BAV modelimiz bor. BAV modelimiz. Tez, xuddi shunday. Yo, T7 mi bu?
balta etti modeli. Bunu xo'p, aka, bu mashinalarga gaz 100% gaz o'rnatib beramiz deyapsiz. Qani o'sha haqida bo'lsa? Xo'p, hozir aka, Qurbon hayiti munosabati bilan bizga aksiya belgilangan. Xo'p, bu mashinalarga oladigan mijozlarimizga o'sha metan ustanovkasi polni o'zimizning kompaniyani o'sha narxning ichida metan ustanovkasi bilan ega bo'lishadi. Garantiya berilgan metan ustanovkasi ichida. Ya'ni narxi o'zgarmaydi, ko'tarilmaydi, o'shani ichida metallari qo'shilib beriladi. Mijoz mashinani olishga bir qiynalib, yana metal o'rnatish uchun qo'shimcha xarajat qilish kerak, unaqa bo'lmaydi. Bemalol o'sha bir marta xarajat qilib, o'sha metal bilan bemalol minib ketaveradi. Tushunarli. Aka, to'g'risini aytsam, mana bizni yurtdoshlarimiz olganda metan qo'yaman deydida, bitta mashinani oddiy Damas olsak ham, o'zi arzimagan rasxod Damasda ham. Lekin metan qo'yaman deysiz sizlar. Evet. Bu yerda hammasi tayyor. Hammasi tayyor. Beriladi. Shunday. Bu mashinaga ehtiyoj ortiqcha xarajat yoki jihoz qo'yishga ehtiyoj qolmaydi aka. Tushunarli. Juda ham yaxshi. Menimcha xalq uchun bu ham bir yengillik deb o'ylayman. Xo'p, endi narxlarga o'tadigan bo'lsak, bir chekadan. Narxlarga keladigan bo'lsak, TM 01 modeli, ya'ni eng kichkinasi. Xuddi shunday. $15,500. $15,500. Xo'p, TM 02 modeli. 16,000. Xo'p, bu ikkala modelimiz, ya'ni 03, 04 modellari. TM 03, 04 modellari bo'lsa agar, $17,500 tashkil qiladi. Sizlar ko'pchilik saloniga qiziqayotgan bo'lsa kerak, qani salonlar bilan bitta tanishtirib o'tamiz. Xo'p, saloniga keladigan bo'lsak, kamondaga saloniga keladigan bo'lsak, mashinamiz gidravlika. Gidravlika ruli elektron emas. Yo'q, tushunarli. Gidravlika ruli bilan nima qilingan? Mexanika korobka do'stlar. Mexanika korobka. Endi gruzovik bo'lgandan keyin asosiy mexanika bo'ladi. I orqa mana 3 kishilik bemalol joyi bor. Bemalol shofyor bilan birgalikda 5 kishini olib ketsa bo'ladi. I maltafon bilan shu nima qilingan? Bemalol USB, fleshka hammasi qo'ysa bo'ladi. Eng muhimi do'stlar, mana AS ko'ryapsizlarmi? Bu jonzaner aka, bu jonni rohati. Xuddi shunday, bu issiq kunlarda O'zbekiston iqlimiga, sharoitiga shofyorlarimiz uchun juda qulaylik, komfort yaratib beradi. Mazza qilib soqqani qilaverasiz, konditsionerni qo'shsangiz-da. Hozir bir kunda necha pul topadi deb o'ylaysiz mana shu mashinalarni? Oddiy. Endi oddiy oladigan bo'lsak aka, keling, oddiy bitta nimani 100 ming deydigan bo'lsak, bemalol 10 res 15 nimagacha qilishadi. Aka, minimalni aytaq 500 ming deylik. 500 ming deylik aka. Bir oyda 15 million bo'lyaptimi? 15 million emas. 5 millionni ketsa xarajatiga. 10 million chista qolyapti. Ana do'stlar, o'zimizda misol nima ish qilay, nima biznes qilay degan misol akalarimiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol taklif qildi. Prinsipi bosh to'lov 30% bilan chiqadi mana shu mashinalarda do'stlar, primerni bir 4000 bilan olib ketsa bo'ladi-da, to'g'rimi? Yana qo'shimchasiga aka, yana bitta nimamiz bor. Bez nima ham, bez boshlang'ich ham chiqaradigan banklar bor. Agar u banklarni zalog qo'yish yoki ish o'rinlari to'g'ri keladigan bo'lsa, pastak nomerlarga murojaat qilishsin. Ularga ham ma'lumotni berasiz. Ma'lumotni berib o'tamiz. Juda ham yaxshi, ana. Daje pulsiz ham olib ketish yo'llari bor ekan shuni. Ana imkoniyat, ana. Endi qolgan modellarni aytadigan bo'lsak, bitta mana bu orqasidagi kabinasi yo'q bo'ladi. Xuddi shunday oldi qism bo'ladi. Bir xil bo'ladi. Kuzovi o'shanga yarasha, kattaroq bo'ladi. Tushunarli. Atak oldilari bir xil, hammasi. Xuddi shunday, hammasi bir xil salon qismi. Tushunarli. Mana komfort mashinani ko'rsatdik do'stlar. Stekli podyomniklar elektronni, hammasi shu hozirgi kunda barcha nima deydi, dunyo talabiga javob beradigan mashinalar do'stlar. Sizlardan uzr so'raymiz kamchiliklar uchun. Agar bafurcha ma'lumot bermay o'tgan bo'lsak, xo'p, bemalol pasta nomerlarini qo'yib o'tamiz aka. Bemalol Qashqadaryo i Navoiy viloyatidan bemalol murojaat qilishlari mumkin. I O'zbekistonni xohlagan viloyatidan. Yo'q, o'zimiz filialimiz bor, o'sha tomonga yo'naltiramiz. Pastdagi nomerlarga murojaat qilsa, batafsil ma'lumotlarni berib o'tamiz. Do'stlar, kimda kim tushunmagan bo'lsa, qaysi birindir atdelni ma'lumotlar kerak bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringizlar. Atdelni ikir-chikirigacha sizlarga ma'lumot berishga harakat qilamiz, atdelni video qilib. Podishkada bo'ling, like bosib podishkada bo'ling do'stlar. Mana hamma sharoitga ega bo'lgan, O'zbekiston iqlimiga mos gazi bilan, konditsionerlar bilan sotilayotgan va eng qulay narxlardagi yuk mashinalarini ko'rsatdik. Xudo xolasa, yangi mashinalar kelsa, ularni ham ko'rsatib borishga harakat qilamiz. Qo'shimcha obzorlarni qilib o'tamiz. Gap yo'q. Podishkada bo'ling do'stlar.